Hammasi ma'qul keldimi? Ha. Размер lari ham yaxshi. Yaxshi. Eringizdan, qaynonangizdan, qaynotangizdan, katta xolayu amakilardan so'raganmisiz? Ha, voy, so'raganman. Li двойка lar uzungina degansiz? Ha, deganman. Olasizmi? Faqat bitta aylanib keling, endi kiruvdim. Man hozir qaytaman. Ertalab ishga, kechqurun gap gashlarga, tadbirlarga ham kiysa bo'ladigan shunaqa двойка larimizga килоты shimlari keyingini sanatoriy dam olishlarga ham kiysanglar bo'ladi. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, 1 105 000 so'm. Плотный trikotajdan shunaqa тройка larimiz ikki xil ranglarda килоты shimlari keyingini ichida маечка, ustidisini ham boshqa narsalar bilan kiysanglar bo'ladi. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 130 000 so'm. Kalta двойка lar kiyg'izishmaydi degan onajon, opa singillarimiz uchun trendiga cho'k rangdagi shunaqa двойка miz kilo размер larda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 1 105 000 so'm. Velurli двойка larimizni sevuvchi onajon, opa singillarimiz uchun shunaqa go'zalliklarimiz kelgan bu yerda костюмчик lar модный, стильный. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, narxlari 1 175 000 so'm. Двойка bo'lsin, ixchamgina ko'rsatsin, hech qayerda bildirmasin degan onajon, opa singillarimiz uchun trendagi трикотажный двойка larimiz shularimiz turk размер larda 44, 46, 48, narxlarimiz 1 130 000 so'm. O'xshagan xonadonini erkatoyi do'mboqini, po'mpaloqqina onajonlar, qaynanajonlar, sizlar uchun shunaqa двойка larimiz килоты shimlari keyingini tunikalari orqa oldinglarni yopadi, oldilari tugmacha manga o'xshab chiroyli ro'mollar bilan kiyib yursanglar bo'ladi. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha do'mboqqina, qo'hlikkina onajonlarimizga ham to'g'ri keladi. Narxlari 1 010 000 so'm. Do'konimizga kelolmayotgan bo'lsanglar, aniq o'lchaminglarni bilsanglar, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud, доставка miz butun dunyo bo'ylab.